Assalomu alaykum. Mudofaa uz sayti orqali hafta davomida uzatilgan eng muhim xabarlarning qisqacha tafsiloti bilan tanishing. Mudofaa vazirligi qo'shinlarida yangi O'zbekiston armiyasi mamlakat qudrati, yuksak g'urur va sadoqat timsolidir shiori ostida o'tkazilgan vatanparvarlik oyligi yakunlandi. Oylik doirasida joylarda taniqli olimlar, ijodkor, ziyolilar, sportchilar, harbiy xizmatchilar va jamoat tashkilotlari vakillarini jalb etgan holda aholining keng qatlamlari orasida madaniy-ma'rifiy, harbiy vatanparvarlik va sport tadbirlari yuqori saviyada o'tkazildi. Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan men g'olib shiori ostida Humo Arena sport majmuasi hududida 3 va 10 kilometrlik masofaga ommaviy yugurish musobaqalari bo'lib o'tdi. Marafonda qurolli kuchlar kuch tuzilmalari, harbiy xizmatchilari va boshqa tashkilot havaskor jamoalari ishtirok etdi. Mudofaa vazirligi jamoasi erkaklar va ayollar o'rtasidagi yakkalik va jamoaviy bahslarda yuqori natija qayd etib, umumjamoa hisobida mutlaq g'oliblikni qo'lga kiritdi. Markaziy harbiy klinik gospitali shifokorlari Hindiston qurolli kuchlari tasarrufidagi Dehli harbiy gospitali mutaxassislari Gaurav Mital hamda Sibir Day bilan hamkorlikda sog'lig'ida muammosi bor hamyurtlarimizga yordam ko'rsatishdi. Xususan gospitalning travmatologiya hamda asab jarrohligi bo'limlarida Hind mutaxassislari bilan birgalikda bir kunning o'zida 10ga yaqin jarrohlik amaliyoti o'tkazildi. Eslatib o'tamiz, Markaziy harbiy klinik gospitali shifokorlari Hindistonga xizmat safari bilan borib, jarrohlik amaliyoti bo'yicha tajribalarni oshirib kelishgan edi. Samarqand garnizondagi barcha harbiy qism va muassasalardagi yosh harbiy xizmatchilar hamda ularning oila a'zolari uchun mehnat yarmarkasi tashkil etildi. Yarmarka davomida 40 dan ortiq oila bilan ish beruvchilar o'rtasida mehnat shartnomalari imzolandi. Bundan tashqari 62 nafar uy bekasiga ishga joylashtirish va qayta malaka oshirish kurslarida tahsil olish bo'yicha yo'llanma berildi. Qurolli kuchlar harbiy tibbiyot akademiyasi bazasida qo'shinlarimiz va tibbiy muassasalarimizda xizmat burchini o'tayotgan o'rta darajadagi tibbiyot xodimlari AQSh markaziy qo'mondonligi tibbiyot xizmati mutaxassislari ishtirokida tashkil etilgan o'quv kursida ishtirok etishdi. O'quv kursida qatnashgan tinglovchilar bilan jang maydonida yaralanganlarga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish, yaradorlarni vertolyot yordamida evakuatsiyaga tayyorlash, jarohat holatini aniqlash va boshqa shu kabi yo'nalishlar bo'yicha nazariy hamda amaliy mashg'ulotlari o'tkazildi. Harbiy shifokor bo'lishni istaganlar uchun O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari harbiy tibbiyot akademiyasi rahbariyati vakillari, o'qituvchilar va kursantlar ishtirokida O'zbekiston bo'ylab targ'ibot tadbirlari bo'lib o'tdi. Joylarda vatanga sadoqatli, ma'naviy axloqiy jihatdan barkamol, jismonan sog'lom va intellektual salohiyatga ega bo'lgan talabalarni harbiy tibbiyot akademiyasida o'qishga qiziqishini oshirish va nomzodlarni saralash maqsadida talaba yoshlar bilan uchrashuv va suhbatlar o'tkazildi. Ma'lumot uchun Qurolli kuchlar harbiy tibbiyot akademiyasiga oliy tibbiy ta'lim muassasalari davolash fakultetlarining 5-chi bosqichini va tibbiy profilaktika fakultetlarining 4-chi bosqichini bitirgan talabalar tanlov asosida o'qishga qabul qilinadi. Samarqand garnizondagi harbiy xizmatchilar shaharda joylashgan Registon ansamblga tashrif buyuruvchi yoshlar hamda mehmonlarga milliy armiyamizning qudratini namoyon etish hamda u bilan faxrlanish kabi hislarni uyg'otish maqsadida o'zlarining vatanparvarlik festivallarini o'tkazdi. Tadbir davomida yoshlar qalbida ona vatanga mehr va sadoqat, adolat tuyg'usini har tomonlama kuchaytirish maqsadida buyuk ajdodlarimiz siymosidagi chiqishlar, harbiy orkestr jamoalarining konsert dasturlari hamda harbiy xizmatchilar tomonidan tayyorlangan qo'l jangi va faxriy qorovul namoyishlari barchaga birdek manzur bo'ldi. Mudofaa vazirligi qo'shinlarda yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularda qonunlarga hurmat, adolat tuyg'usini yanada mustahkamlash maqsadida tarix, bugun va kelajakni o'zida mujassam etgan ma'naviy-ma'rifiy tadbirlar o'tkazish an'anaga aylangan. Xususan 3 avlodni birlashtirgan tadbirlar hafta davomida Surxondaryo viloyatining Termiz va Denov tumanlarida joylashgan ta'lim muassasalarida, Navoiy shahridagi umumta'lim maktablarda, Kattaqo'rg'on hamda Navoiy garnizondagi harbiy qismlarda yuqori saviyada tashkil qilindi. Vatanparvarlik oyligi yakunlanishiga qaramay, uning doirasidagi tadbirlar qo'shinlarimiz va ta'lim muassasalarimizda yuqori kayfiyatda davom ettirilmoqda. Jumladan, hafta davomida yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash maqsadida Andijon garnizondagi harbiy qism va umumta'lim maktablarda "Men albatta harbiy bo'laman" shiori ostida harbiy vatanparvarlik tadbirlari o'tkazildi. Termiz shahridagi vatanparvarlar bog'ida yoshlar uchun festivallar tashkil etildi. Jizzax garnizondagi harbiy xizmatchilar esa Jizzax Politexnika instituti, O'zbekiston Milliy universiteti Jizzax filiali hamda Sambaxarim universitetida bo'lib, talabalar bilan uchrashuvlar o'tkazdi.
Yashnobod tumanida joylashgan umumta'lim maktablarining yuqori sinf o'quvchilariga vatan tayanchi ko'krak nishonini tantanali topshirish marosimi bo'lib o'tdi. Unda Yashnobod tumani mudofaa ishlari bo'limi boshlig'i podpolkovnik Suhrov Xudoyqulov, hokimlik, jamoat tashkilotlari vakillari ishtirok etdi. Tadbirda so'zga chiqqanlar harakat a'zolariga samimiy tilak bildirar ekan, kelgusida o'z tengdoshlari orasida haqiqiy vatanparvar, yetakchi va tashkilotchi bo'lishi zarurligini ta'kidladi. O'zbekiston armiyasida amalga oshirilayotgan bugungi islohotlar va yangiliklar bilan Mudofaa vazirligi rasmiy veb-sayti hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalar orqali batafsil tanishib boring. Muhim xabarlarning barchasi Armiya hafta ichida. Bizdan uzoqlashmang.